Juda kech bo'lgandi. Lekin meni hali ham uyqum kelmasdi. Soat deyarli tungi 3 bo'lgandi. Nima qilishni bilmasdim. Men o'yladim, nima uchun haligacha uxlaganim yo'q. Sekin-asta sevimli rafiqamdan xabar oldim va eshikni asta yopib, televizor ko'rishga qaror qildim. Men o'zimga bir bakal suv quydim, balki bu narsa menga uxlashga yordam berar deb o'yladim. Ha, men uni ichib biroz dam olmoqchi edim va atrofdagi fotografiya, ya'ni rasmlarga qaradim. Ular juda ajoyib edi. Meni eng baxtli damlarim, eng baxtli lahzalarim edi. Oxirgi yillarda juda qattiq ishlayapman va qattiq charchaganman. Shuning uchun bular menga ancha kuch bag'ishlayapti. Men qolganlarni ham ko'rishga qaror qildim va o'yladim, chordoqdagilarchi? Men bu rasmlarga tikilib, chordoqdagi rasmlarni ham ko'rish kerakligini esladim. Axir ular mening oilaviy suratlarim va an'analarim edi va men chordoq tomon yurdim. Bu yerdagi rasmlarni olish uchun albatta. Ha, men bu yerga chiqdim va hamma rasmlarga qaradim. Ular ajoyib edi. Meni bu yerda oilaviy rasmlarim bor edi. Bu yerda men qo'limda kontrabas bilan narsa chalayotgan edim. Ha, bu rasm ham ajoyib. Bu yerda onam meni qo'lida ushlab turibdi va ko'tarib turibdi. Bu yerda esa men do'stlarim bilan tushgan rasmim. Lekin nimadir noto'g'ri edi. Bu kim? Bu Martami? Bo'lishi mumkin emas. Axir u bu yerda. U o'sha-ku, juda tanish yuz. Ha, bu Marta. Lekin u payt u ham 12 yoshda bo'lishi kerak edi. Juda g'alati. U hamma rasmlarda bor. U menga qarab turibdi. Juda dahshatli va qo'rqinchli tabassum bilan. Go'yoki aqldan ozgandek. Bu juda jirkanch. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Tushunmadim. Juda g'alati-ku. Men bu yerdan ketishim kerakga o'xshaydi. Bo'lishi mumkin emas, lekin yo'q. Nahotki bunday bo'lishi mumkin emas. U har bir rasmda bor, har doim u men bilan edi. Yo'q. Ha, azizim, men har doim siz bilanman edim. Men har doim siz bilan bo'lganman. Men har doim sizni kutganman. Ha, men sizni kutgandim. Juda ham qattiq. Ha.